Ko'rdinglar, bizada mega aksiyamiz boshlandi. Kelinglar, endi sizlarga bizada nimalar bor va narxi qancha va qancha summali sovg'alar olib ketishinglarni birma-bir hisoblab chiqamiz. Kelinglar, shubalardan boshlaymiz. Birinchisi mana bunaqa qora shuba bor ekan, narxi 285 ming. 285 mingni teng 2 ga bo'lamiz, 142 500 bo'lar ekan. Endi bizda, qaranglar, mana bunaqa shubachalar ham bor. Вообще chiroyli, кожа bilan aralashmalari bor. И mana bu yerda тигровый aralashmalari ham bor. Buni narxi 465 ming ekan. 465 mingni 2 ga bo'lamiz, 232 500. Shubalarni davom etamiz. Mana bizada mana bunaqa shubadan bor, och jigarrenidan bor ekan, keyin серый va bunaqa однотонный sidan bor. Mana bu oqidan bor. Kelinglar, shu oqini narxini ko'ramiz. 445 ming ekan. 445 mingni 2 ga bo'lamiz, 222 500 ga bemalol Dilmiz Klet filialimizdan sovg'a olib ketsangiz bo'ladi. Bundan tashqari mana bunaqa kelinlarga mos, sarpalarga mos zo'r shubalar bor. Qaranglar, jigarrang rangidan ham bor. Вообще chiroyli turadi bu narsa. Narxi 595 ming ekan. 595 mingga olganga yarasha siz bemalol 297 500 ga Dilmiz Klet filialimizdan xohlagan narsangizni sovg'aga olib ketishingiz mumkin bo'ladi.